qo'lingda, qoqilmaysan yo'lingda, bosh bo'ladi to'yingda, ota onang bor bo'lsa. Tan o'joning sog' bo'lar, uying jannat bog' bo'lar, ko'ngling cho'kmas tog' bo'lar, ota onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim, duosini oldoyim, yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim, duosini oldoyim, yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli jigarlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, charchamasdan. Mana biz hozir sahar, qop-qorong'i ko'rinayotgan turib, qorong'ida hozir perevalga chiqib ketyapti. Lekin men afsus, bugun yolg'izman. Abdumalik ukami ba'zi bir ishlari chiqib qolganligi sababli men o'zim ketyapman. Keyingi safar xudo xolsa 10 yanvarga Gereyska hojilarimizni xudo xolsa kuzatishga birga boramiz. Lekin bo'zda ancha qorni bir bola yoyatdi. Hozir Sanjar patrga to'xtadik. Lekin ancha yaxshi havolar. Shu yerda yog'mayapti. Bog'olasa mana tandirda issiq patrlar yopilyapti. Xudo xolasa. Mana Sanjar patr. Tandirlar qaranglar, shuncha. Patrlar nech puldan aka? 7 ming. Yog'lik a. Asi donga ketgan sanjar patta mana. Har doim to'xtaymiz mana shu yerda. Mashincha tandirlar. O' nonlar yo'q qo'yishdi. Mana vanida turishibdi. Issig'i ham bor aka. Issiqlari ham bor. Hurmatli jigarlar, xudo xolasa hozir Toshkentga yo'l olganmiz. Toshkentga borib, Tojikistondan, boshqa joylardan hammasi shu jigarlarimiz bor, xudo xolasa kuzatamiz. Eng qizig'i meni o'zimi jigarim, rodnoy opam mendan kattasi. Mana ota-onamiz borib kelgandan keyin opam, pochchamlar hammasi oilaviy ketishyapti. Ularni ham birgalikda kuzatamiz, xudo xolasa. Duo qilinglar, sog'-salomat borib kelinglar. Endi uzoq yo'l. Mashinaga ishlar. Hammalaringga tinchlik, omonlik, xotirjamlik tilaymiz. Bugun aeroportda bir ajoyib video chiqaraman, xudo xolasa. Umraga borgandan keyin, umradan kelgandan keyin nima qilish kerak ekan, nima qilish kerak emas ekan. Shunaqa gaplarni hammasini sizlarga aytib o'tib ketishga harakat qilamiz. Kuzatib turinglar. Mana hurmatli jigarlar, yaqindan beri shu Abdumalik bilan ham mana bugungi ukalarimiz bilan ham birga tushdik. Perevaldan tushda, tunneldan tushganingizdan keyin Toshkent tomon yurishdi. Mana shu yerda oshxona bor ekan, Kamtar degan. Jizda ham qo'yishar ekan to'g'risi. Sho'rvasini ichmadim, lekin qiyma shashlikdan ko'ra kuskovo shashligi shirin ekan, zo'r pishirar ekan. Tavsiya qilib qolaman to'g'risi. Teka reklama menga birov reklama qilib bering, menga yo'q, prosta aytyapmanki. Haligi naraqa bori, mastava boshqacha yerdan ko'ra jizda ham boplab qo'yarkan o'g'lim, zo'r. Kuskovo shashliklari 14 mingdan, qiymasi 12 mingdan ekan, sho'rvasi 24 ming, shunaqa ekan. Aynaqa ishlar. Hurmatli jigarlar, shoshilinglar, 10 yanvar kuniga reysimiz qo'yilgan, xudo xolisa. Toshkentdan prямой reys, 14 yanvar Qirg'izistondan qo'yilgan, lekin через посадка bu. Shunaqa 14 yanvarga shukrlo donlar boradi Qirg'izistondan, Toshkentdan. Xudo xolasa boshqa qoragalarimiz boradi. Hurmatli jigarlar, endi sizlar bilan biz xudo xolasa Toshkentda mana. Yo'llar quruq, qo'rqmay chiqoringlar, vahima qilishib. Ja qor, katta qor deyshodi yo, normal mana. Xudo xolasa bizning mashina qaysi edi? No, mashinamiz nomerini ham ko'rmayapman. Mana o'yda. Anjonlik ukamiz Anvarjon olib ketyapti. O'zi Anvarjonlar hammasi yaxshi bo'lar ekan. Pastani qatnaydi mana Toshkentga. Mashinasi ham juda yaxshi, keyin shoshilmay yurar ekan. Xudo xolasa. YouTube'dan chiqasizlar mana. Anvarjon, telefon nomeringizni aytib ketding. Xudo xolasa Toshkentdan kutib olish kerak bo'lsa, boshqa bo'lsa 97 97 168 160
51-52 Anvarjonga murojaat qilib, o'zi kutib olib, uyizgacha olib borib qo'yadi, xudo xolasa. Mashinasi mana chotki. Kobalt o'zi zo'r mashinada. Mana Anjonli ukalarimiz, xudo xolasa. Duo qilib turinglar endi. Mol bilan shug'ullanasizmi? Qanaqa mollardan olib kelasiz? Novvoschalar, yoshiga yetganlar. Yemlaydiganlardan ham olib kelasizmi? Xudo xolasa, bular ham Qashqadaryoga ketyapsizlar qayerga? Boysunga. Boysunga ketishyaptiki. Savdolarga baraka bersin, niyatingizga yetinglar. Halol bilan pul bilan bola chaqam baqay deb harakat qilyapti hamma. Omadingizni bersin. Ammo xudo xolasa havo mazza. Gap bo'lsin bunda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aeroportda ko'rishamiz endi.